Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali tish og'riganda uy sharoitida oddiygina limon bilan davolanish yo'lini sizlarga aytib o'tamiz. Limon organizmni tiqinlardan tozalashda, hazm qilish faoliyati, qon aylanishi, ko'rish qobiliyatini yaxshilash, immunitetni oshirish va yuqori nafas yo'llari kasalliklarini davolashda qo'llaniladi. Lekin limon tish og'rig'ida ham juda ham foydali ekan. Milklar qonashi, kariyes va tish og'rig'ida limon sharbati bilan og'izni chayqash tavsiya etiladi. Har kuni uyquga yotishdan avval archilgan limon posti bilan tishlar ishqalansa, milklar mustahkamlanib, tish rangi oqaradi. Kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Dasturlarimizdagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'lishni istasangiz, YouTube'dagi Hayronos kanaliga ulaning. E'tiboringiz uchun rahmat.